Assalomu alaykum. Kun davomida saytimizda e'lon qilingan eng muhim xabar va yangiliklarning qisqacha tafsiloti bilan tanishtiramiz. Bugun 16-avgust kuni Cho'lpon ota shahrida O'zbekiston va Qirg'iziston o'rtasidagi ikki tomonlama hamkorlik bo'yicha hukumatlararo qo'shma komissiyasining 10-yig'ilishi bo'lib o'tdi. Uchrashuvda sanoat kooperatsiyasi sohasida katta imkoniyatlar mavjudligi, bu borada O'zbekiston-Qirg'iziston taraqqiyot fondi salohiyatidan unumli foydalanish zarurligi ta'kidlandi. Tomonlar madaniy, gumanitar, turizm va sport sohasidagi hamkorlikni rivojlantirish maqsadida o'zaro madaniy kunlar, etnosport festivallari, tadbirlar, konsert va ko'rgazmalar o'tkazish tashabbusini ilgari surdi. Uchrashuv yakunida O'zbekiston va Qirg'iziston o'rtasidagi ikki tomonlama hamkorlik bo'yicha hukumatlararo qo'shma komissiyaning 10-yig'ilishi yakunlari yuzasidan bayon imzolandi. 14-avgustdagi hukumat qarori bilan import avtomobillarini faqat ularning rasmiy dilerlari tomonidan sotilish talabi bekor qilindi. Shuningdek, soliq to'lovchilarga soliq organlarining sayyor soliq tekshiruvlari va soliq auditi natijalari bo'yicha qarorlari ustidan to'g'ridan-to'g'ri sudga shikoyat qilish huquqi berilmoqda. Vazirlar Mahkamasi qarori bilan O'zbekistonda madaniy meros obyektlari bor ko'chalarga og'irligi 5 tonnadan ortiq bo'lgan yuk mashinalarining kirishi taqiqlandi. Shuningdek, hujjatda moddiy madaniy meros ko'chmas mulk obyektlari hududida qattiq maishiy chiqindilarni vaqtinchalik to'plash va saqlash joylari, binolar fasadining transport hamda piyoda tranzit kommunikatsiyasi ko'rinmaydigan zonasida tashkil qilinishi kerakligi qayd etildi. O'zbekistondagi xalqaro aeroportlarning uchib ketish yo'lagida ikki yo'lakli yashil va qizil tizim tugatildi. Eslatib o'tamiz, bu tizim 2018 yil 1 yanvar kunidan ishga tushirilgandi. Endi ularning o'rniga masofaviy bojxona nazorati tizimi joriy etiladi. Endilikda O'zbekiston fuqaroligini olishda davlat tilini bilish darajasini aniqlash uchun davlat xizmatlari markazlari yoki yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali murojaat qilish mumkin. Shuningdek, murojaatchilar hududiy imtihon komissiyasining davlat tilini bilish darajasini aniqlash bo'yicha qaroridan norozi bo'lgan taqdirda apellyatsiya shikoyatini berishi mumkin. Xorij xabarlari. Ukrainadagi mojarolar diplomatik sa'y-harakatlar bilan hal qilinishi kerak. Pokiston jabr ko'rgan tumanlarda tinch aholiga gumanitar yordam ko'rsatishni davom ettiradi deb bayonot berdi. Seshanba kuni Pokiston mudofa vazirining birinchi o'rinbosari Hamid Ulzamon Xon Moskvada bo'lib o'tgan xalqaro xavfsizlik masalalariga bag'ishlangan konferensiyada. Buyuk Britaniyada Bolgariyaning 3 fuqarosi Rossiya foydasi uchun josuslik qilayotganlikda gumonlanib hibsga olindi deb yozmoqda Britaniya ommaviy axborot vositalari. Ta'kidlanishicha, qo'lga olinganlar fevral oyidan buyon hibsda saqlanmoqda. Ular ustidan sud 2024 yil yanvar oyida Londonda boshlanadi. Xabarda ta'kidlanishicha, qo'lga olinganlar Bolgariya fuqarosi hisoblanadi, lekin ko'p yillardan buyon Buyuk Britaniyada istiqomat qilishgan. Sport xabarlari. PSG yarim himoyachisi Leonardo Paredes Italiyaning Roma klubiga o'tdi. Bu haqda Rim jamoasi matbuot xizmati klubi rasmiy saytida xabar berdi. Unga ko'ra, amaldagi jahon chempioni bilan shartnoma 2 mavsumga tuzilgan. Angliya Premier Ligasi klublari Londonning Chelsea klubi transferlar uchun katta mablag' sarflayotganidan shikoyat qilib, Angliya chempionati rahbariyatiga murojaat qilmoqda. Bu haqda The Athletic xabar berdi. Oxirgi 3 transfer oynasida Chelsea futbolchilarini xarid qilish uchun jami 1 milliard yevrodan ortiq mablag' sarfladi. Kecha London liklar Baytondan yarim himoyachisi Moises Keysidonni 133 million yevro evaziga o'z safiga qo'shib olishgan va rekord o'rnatishdi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Bizni ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimiz orqali onlayn kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.